yashashga tayyor hovlimiz mebel texnikalari bilan sotilyapti uyimiz toshkent tumani atp transformator mahallasida joylashgan orientirimiz yangi toshmiy postdan 6,5 km kirgan deb bo'yapti uyimiz olti sotix ta xonadan iborat hozir man sizlarga kiraverishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman bu yoqda kiraverish darvoza xonamizda joylashgan bitta katta mashina uchun joy ajratilgan hovlimizda binoyimiz shunaqa g arазный tushgan Binoyimizni eng oxiridan ham va darvoza xonamiz orqali ham binoyimizga uyimizga kirsa bo'ladi bino pishgan g'ishtdan ko'tarilgan uyimizning fasadi va devorlariga travertin ishlatilgan hovlimizda mevali va manzarali daraxtlarni ham ko'rishinglar mumkin mana shu ko'rib turgan hovlinglar to'rt sotig'i tashkil qiladi qolgan ikki sotig'imiz bo'lsa mana shu devorimizni orqasida hovlimizni etak qismida joylashgan ikki sotiq va to'rt sotiq qilib ajratib qo'yilgan o'zinglarni xohishingizga qarab bitta butun qilib devorni buzib tashlab olti sotiq qilib foydalansanglar ham bo'ladi yoki ikki sotig'iga alohida yana bino qursanlar ham bo'ladi kadastri bitta hozir endi man sizlarga ikki sotixli joyimizni ko'rsatib va keyin mana shu 4 sotixli hovlimizni ko'rsatishda davom etaman ko'rib turganinglardek bu 2 sotig'imiz alohida de devor bilan o'rab olingan chap tomondagi de, devorimizning orqasida bo'lsa 6 sotixlik yerimiz ham bor bu yerimiz ham mana shu joy egalariga tegishli buni ham videomiz oxirida ko'rsatib o'taman bu yoqda bo'lsa санузел joylashgan mana shu ikkita o'tig'imizni o'ziga ham alohida yana bino qursanglar bo'ladi yoki hozir aytib o'tganimdek mana shu binouyimizni o'zini buzib tashlab katta olti sotixli hovlida yashasanglar ham bo'ladi hovlimiz ko'chani угlovoy va tarsavoy qismida joylashganligi uchun devorimizni bu yoq burchagidan ham eshik ochilgan uyimizda gaz svet suv hamma sharoitlari bor kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa 3 ta kolodit qilingan uyimizni oshxonasi va sanuzillariga alohida qilingan bino uyimizni tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan hovlimizni yoq burchagidan ham ko'rinishi juda judayam bahavo joylar bemalol kelib ko'rib o'zinglar guvohi bo'lishinglar mumkin bu yoqdan bo'lsa podvalga tushsa bo'ladi bitta xonamizni tagini o'zi padvaldan iborat hozir endi man sizlarga mana shu binoyimizni ichini ko'rsatib keyin olti sotixli yerimizni ham ko'rsatib o'taman olti sotixli yerimizni o'zi ham alohida sotiladi bino uyimizga kirishimiz bilan bu yerda yopiq ayvonimiz joylashgan bu ayvonimiz bo'lsa chap tomonga koridor bo'ylab davom etgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek, razdelni faqat mana shu ayvonimiz orqali kiriladi uyimizni hamma mebel texnikalari qoladi Uyimizni ko'rib turganingizdek, yashash uchun tayyor uyimiz tayyor gilamlar lyustralar va shunaqa chiroyli pardalar bilan jihozlangan chiroyli qilib ta'mirlangan devorlarimizga sifatli moyshiy aboylar yopishtirilgan binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda sспаlьняmiz joylashgan bu xonamizni oynasi ham ko'chaga va ham darvoza xonaga qaragan uyimizni pol qismiga chiroyli qilib laminat санузел bo'lsa kanfel ishlatilgan binoyimizni isitish uchun sifatli radiatorlar tayyor o'rnatilgan bu yoqda bo'lsa raditelskaya спальняmz joylashgan bu xonamizni oynasi ham ko'chaga qaragan va bu xonamizni o'zini alohida санузелi bor bu санузелmizg koridor tomondan ham kirsa bo'ladi hozir aytib o'tganimdek bu yoqdan ham bu санузел kirsa bo'ladi uyimizni hamma xonalarida shunaqa chiroyli sifatli eshiklar va sifatli romlarni ko'rishingiz mumkin bu yerda bo'lsa детская спальняmz joylashgan bu xonamizni ham oynasi ko'chaga qaragan uyimizni hamma xonalariga ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan bu yerda bo'lsa родительская sпальняmiz joylashgan bu yoqda bo'lsa oshxonamizda joylashgan mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan hozir aytib o'tganimdek uyimizni hamma mebel texnikalari qoladi oshxona mebel texnikalari ham qoladi oshxona texnikalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak bu yoqda gaz plita vitechka moyka bu yoqda bo'lsa kir mashinagacha o'rnatilgan bu mahallamizda ko'pchilik kommunikatsiyalarni yo'q deb ekan lekin bu uyimizda gaz svet suv hamma sharoitlari bor suv постоянной ishlaydi naporlarini ko'ryapsizlar xuddi shahardagi sharoit qilingan bu yoqda bo'lsa zalimiz joylashgan koridorimizni oxiridan ham hovliga chiqib ketsa bo'ladi hozir endi man sizlarga 6 sotix yerimizni ham ko'rsatib o'taman olti sotixli yerimiz hozir ko'rsatib o'tganimdek ikki sotixli joyimizni shunda orqa tomonida joylashgan yer maydonimizda ko'rib turganingizdek, tekis ortiqcha xarajatlarsiz bemalol bino qursangiz bo'ladi bu joyimizni hamma hujjatlari joyida kadastri bor sotishga tayyor qilib qo'yilgan bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi ikkala joyimiz ham bitta odamga tegishli xohlasanglar quruq yer olib yangi bino yoki yashashga tayyor hovli sotib olsanlar ham bo'ladi bu joyimiz bo'lsa mana shu ko'chamizni eng oxirida joylashgan uglovoy ko'chani eng oxirida joylashgan hozir endi man sizlarga ko'chaga chiqib mahallamizni ham ko'rsatib o'taman mahallamizni ko'rinishi uyimiz Tupik ko'chada tinch va fayzli mahallada joylashgan hozir aytib o'tganimdek угловой ц qismda joylashgan 6 sotixli yerimiz bo'lsa mana shu ko'chamizni eng oxirida joylashgan atrofda bo'lsa maktab bog'cha hamma sharoitlari bor masjidga ham yaqin joyda joylashgan uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi uyimiz yoqqan bo'lsa layk like bosinglar yashash uchun tayyor hovli qidirgan do'stinglarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar